Yer uchastkasi sotildi. Assalomu alaykum. Farg'ona shahar Asl uy-joy savdo YouTube, Instagram, Telegram ijtimoiy tarmoqlarni kuzatib boruvchi aziz obunachilarimizga Asl uy-joy jamoasi chiroyli yangiliklarni aytishda, ko'rsatishda davom etamiz, hurmatli obunachilarim. Do'stlar, eslaringda bo'lsa, biz Farg'ona shahar Yormozor metandi shundoqqina ro'parasidagi ko'chani ichidan 6 sotixlik ushbu yer uchastkani sotuvga qo'ygandik. Uy egalarining aytishi bo'yicha ushbu joyimiz, do'stlar, sotilibdi. Sotgan insonga barakasini bersin. Olgan inson ushbu joylarga yangi imoratlarni qurib, oilasi bilan mazza qilib yashashlikni Allohdan so'rab qolamiz, do'stlar. Gaz bor edi, suv bor edi, svet bor, kanalizatsiya bor edi. Hujjatlari qarori, do'stlar, to'rtburchak holatdagi ushbu joy, do'stlar, sotilibdi. Biz juda ham xursand bo'ldik buni sotilganini eshitib. Aholini o'rtasida joylashgan edi. Maktablar, bog'chalar, magazin, apteka, poliklinika, klinikalar yaqin edi. Bekatlar yaqin, ovqatlanish zonalari yaqin. Farg'onaga ham, Marg'ilonga ham, Vatstroyga ham, Kirgiliga ham juda ham yaqin joyda joylashgan edi. Aytib o'tgandek, iloyim sotgan insonga barakasini bersin, olgan inson ushbu joylarga chiroyli imoratlarni solib, oilasi bilan mazza qilib yashashlikni Allohdan so'rab qolamiz, hurmatli obunachilarim. Men nima uchun bunaqangi videoroliklar tayyorlayapman, do'stlar, e'tibor berib qo'yasizlar. Agar sizda sotiladigan yer uchastkalaringiz, hovlilaringiz, новостройка дом laringiz, kottejlar, high-techlar yokida oddiy kvartiralar, undan tashqari ishlab chiqarish, qanaqadir bir bizneslaringizni reklama qilish kerak bo'lsa yoki noturar joylaringizni sotmoqchimisiz, unda men sizga Farg'ona shahrida yagona bo'lgan Asl uy-joy savdo YouTube, Instagram, Telegram ijtimoiy tarmoqlarini taklif qilaman, do'stlar. Farg'onada yagona bo'lgan reklama agentligi ko'chmas mulk egalari telefon raqamlari bilan ushbu joyingizni borib ko'rib, joy hududingizda udan kelib chiqqan holatda narxini реальный belgilab, do'stlar, sotib berish imkoniyati bizda juda ham yuqori. Shuning uchun agar sizda sotiladigan joylaringiz bo'lsa, bemalol tortinmasdan bizga murojaat qilsalaring, sizlarda ham joylaring xuddi shu joylar singari tez, qulay, oson, sifatli sotilib ketish imkoniyatini yaratib beramiz, do'stlar. Qo'ldan kelgancha обзор qildik, do'stlar, sotilganligi haqida ma'lumotini berdik. Xato va nuqsonlardan ming bor uzr so'ragan holatda, agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosish, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Yer uchastka sotaman deb yurgan insonlarga ushbu videoni поделиться qilib tarqatib qo'yinglar, juda ham xursand bo'lardik. E'lonlar uchun nomerlarimiz 91 bilan 327 1800 va 90 535 1900 va 90 533 92 11. Farg'ona shahridan doimgidek Sergap Azizbek va uning jamoasi bo'ldi, do'stlar. Keyingi yangi videogacha xayr, o'zlaringni ehtiyot qilinglar. Izohlarda fikrlaringni qoldiringlar. Kimga qatdan qanaqa uy kerak bo'lsa, yozib qoldiringlar, do'stlar.